gapirsang-chi, nima qoldi? Qichqiriqlar qilyapsan. Agar atrofingdagilar eshitsaydi, hammasini xushidan ketkazadigan qichqiriqlar. Bu shoshqinlik, bu shoshqaloqlik nima sababdan? Gapirsangiz-chi, yoki meni ko'rganlarimni ko'rmayapsizlarmi? Borgan joyimni bu qadar qo'rqinchligini bila olsaydingiz, bu qadar shosharmidingiz? Sen hammi shoshqinlikla ustimga tuproq otyapsan, ona. Ko'zingning oqi qorasi edim-ku. Yuragingning parchasi edim-ku. Hatto choydan og'zim kuysa, sen olovlarda yonarding-ku. Qana, nima bo'ldi ularga? Pushaymonsan. Ammo endi qo'lingdan nima kelardi? Men Razzoqman dedi. Rizqinga kafilman dedi. Ammo sen eshitmading. Cheklarda ismi borlarni rozi qilish Robbingni rozi qilishdan ustun keldi. Ular bilan kechki ovqatni yeyish namozlaringdan ham muhim edi. Men Vadudman dedi. Yaxshi ko'rgan barcha narsalaringning tizgini mening qo'limda dedi. Ammo sen yana eshitmading. Qalbingni harom sevgilar bilan qoraytirding. O'sha qalbingning ich-ichida temir mashina bor edi. Lekin Alloh yo'q edi. Pushaymonsan. Endi nima ham kelardi qo'lingdan? Robbim, yana bir bor imkon ber. Senga va'da beraman. Boshimni hech qachon sajdadan ko'tarmayman. Kasbimdan ham ko'proq Qur'ondagi haqiqatlarni o'rganaman. Xavotirlanganim, orqasidan yugurganim u insonlar yolg'onchi ekan. Hatto qabrimga ham qo'llari tegmas ekan. Meni yana bir bor qayta. So'ngra men shu narsalarga qarab yashayman. Yo'q. Bu film faqat bir marta olinadi. Toki ulardan biriga o'lim kelgan chog'da, ey Robbim, meni dunyoga qaytargan. Shoyatki tarix qilgan narsamda solih amal qilsam der. Yo'q. Albatta bu quruq so'z bo'lib, u aytguchi xolos.